35-45 yoshlar atrofidagi ayollar ko'pincha yurak sohasidagi og'riqlar, qon bosimining ko'tarilishi, uyqusizlik, asabiylik va shunga o'xshagan boshqa shikoyatlar bilan murojaat qilishadi va bunday holatlarda ko'pincha bo'qoqni tekshirish bilan cheklanadi. Lekin aynan 35-40 yoshlarda tuxumdonlar qarishi boshlanadi va jinsiy gormonlar progesteron, testosteron, estrogen yetishmovchiligi kuzatiladi. Siklning doimiy regulyar bo'lishi ko'pincha odamni chalg'itadi. Agar siz ham shu yoshda bo'lsangiz va yuqoridagi belgilar kuzatilsa, gormonal buzilishlar ketyaptimi yoki tuxumdonlarning tabiiy qarish jarayoni ketyaptimi, buni aniqlash uchun boshqa gormonlarni tekshirishdan tashqari, quyidagi 3 ta gormonni ham albatta tekshirtiring. Bular birinchisi AMG siklning xohlagan kunida, FSG va Ingibin B siklning 2-5 kunlarida tekshirtiring. Chunki bu holatlarda noto'g'ri gormonal davo holatingizni yana ham og'irlashtirishi mumkin. To'g'ri gormonal davo esa sizni shifo topishingizga yordam beradi.